Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Yevropa Ligasi o'yini oldidan Sherifda g'alaba, Yaxshiboyevdan dubl. Sherif kecha Bragaga qarshi Yevropa Ligasi doirasidagi o'yin oldidan so'nggi sparingni o'tkazdi. Yuri Vernidub shogirdlari Dinamo Aftona 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratishdi. Ikkala golga ham o'zbekistonlik hujumchi Jasurbek Yaxshiboyev mualliflik qildi. Eslatib o'tamiz, Sherif Braga o'yini 17-fevralda bo'lib o'tadi. Manchester United yangi bosh murabbiy qidirmoqda. Mavsum yakunlanishi bilan jamoani hozirda boshqarayotgan Ralf Rangnick o'z lavozimini tark etadi. Manchester United shortlistida Ispaniya terma jamoasi bosh murabbiyi Luis Enrique ham bor. Shortlistdan shuningdek Mauricio Pochettino PSG va Erik ten Hag Ajax variantlari ham bor. Real Vinicius bilan shartnomani uzaytiradi. Madrid klubi tez orada braziliyalik hujumchi Vinicius Junior bilan kelishuvni uzaytirishni rejalashtirmoqda. Bu haqda insider Nicola Skira xabar berdi. Manbaning aytishicha, yangi shartnoma 2027-yilning iyuniga qadar mo'jallangan bo'ladi va braziliyalik futbolchining maoshi ham oshiriladi. West Ham rahbariyati himoyachi Kurt Zumani mushukka ozor berganligi uchun jarimaga tortdi. 27 yoshli fransiyalik futbolchiga 2 haftalik maoshi to'lanmaydi. Jarima 250 ming funtni tashkil qiladi. Ushbu pullar hayvonlarga yordam berish fondiga o'tkazib beriladi. Oqilona qaror. Agar Real yoki Barsadan taklif bo'lsa, Mane Liverpooldan ketishga tayyor. Yarim himoyachi Sadio Mane Liverpooldan ketish variantlarini ko'rib chiqmoqda. Goal.com nashri xabariga ko'ra, futbolchi agar Real yoki Barselonadan takliflar oladigan bo'lsa, ingliz klubini tark etishga tayyor. Mane bu bo'yicha agentlariga ham aytib qo'ygan. Ushbu jamoalardan birida o'ynash uning bolalikdagi orzusi. Kataloniyaliklar Memphis Depay, Luc De Jong va Martin Braithwaite bilan xayrlashishga tayyor. Shundan keyin Barcelona hujum chizig'i uchun Erling Haalandni xarid qiladi. Shuningdek, u bilan birga Ferran Torres va Ansu Fati klubda trio sifatida o'ynashi rejalashtirilgan. Paxtakor Abror Ismoilovni Neftchiga ijaraga berdi. Paxtakor yarim himoyachisi Abror Ismoilov ijara asosida Neftchiga o'tdi. Ijara muddati 2022-yilgi mavsumni o'z ichiga oladi va yozgi transfer oynasi paytida Paxtakor uni ijaradan qaytarib olish huquqiga ega. 2020-yili boshida Paxtakorga kelib qo'shilgan Ismoilov hozirgacha jami 61 uchrashuvda 4 gol urishga erishdi. Milan himoyachi Teo Hernandez bilan yangi shartnoma bo'yicha kelishuvga erishdi. Jurnalist Fabrizio Romanoning xabariga ko'ra, italyan klubi yaqin kunlarda 24 yoshli fransuz bilan 5 yillik shartnoma bo'yicha kelishuvga erishganini e'lon qiladi. Oldinroq futbolchiga PSG qiziqish bildirgandi, ammo o'yinchi jamoasini o'zgartirishga qiziqmadi. Olimpiada Pekin 2022 medallar jamg'arish bo'yicha kimlar oldinda? Demak, jadvalga qaraydigan bo'lsak, Norvegiya 5ta oltin, 3ta kumush, 4ta bronza bilan birinchi o'rinda. Germaniya termasi 5ta oltin va 3ta kumush bilan ikkinchi o'rinda. Avstriyaliklar hisobida esa 4tadan oltin, kumush va bronza medallari bor. Keyingi o'rinlarda Shvetsiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Niderlandiya, Xitoy, Italiya, Rossiya va Sloveniya kuchli o'nlikni yakunlab bergan. Bizda hozircha shu qadarli do'stlar, sog' va salomat bo'ling.